Bir podshoh farmoni oliy chiqaribdi. Yurtimizni gadolar, tilamchilar bosib ketdi. Agar kimda kim tilamchi yoki gadoga sadaqa bersa, qo'llari chopilsin. Hech kim tilamchi gadolariga sadaqa bermay qo'yibdi. Kunlardan bir kun o'sha shaharga bir karvonini qaroqchi talagan savdogar kelib duch kelgan eshigini taqillatibdi. Yordam beringlar. Bir chiroyli qiz, go'zal qiz eshik ochib. Assalomu alaykum, keling ota. Bolam, karvonimni qaroqchi taladi. 3-4 kun deganda yurtinglarga yetib keldim, och nahorman, bolam. Bir qultum suv ber, bir burda non ber. Xo'p bo'ladi. Deb qiz yugurib uyga kirib ketayotganda esiga farmon tushib qaytib kelib, ota, bizni yurtimizni farmonidan xabaringiz yo'q shekilli. Agar kimda kim tilamchiga, gadoga sadaqa bersa, qo'llari chopilsin deyilgan. Bolam, man tilamchi gado emasman. Man savdogarman, qaroqchi taladi, och nahorman, bolam, savob bo'ladi. Bir qultum suv, bir burda non ber, bolam. Eh, Allohga tavakkal debdi qiz. Yugurib kirib